Slovakiyada yuk mashinasi haydovchi sifatida faoliyat olib borish istagida bo'lgan O'zbekiston fuqarolari uchun navbatdagi saralash jarayonlari o'tkazilmoqda. Tanlov davomida nomzodlarning nazariy bilimlari, amaliy ko'nikmalari hamda rus tilini bilish darajasi baholanmoqda. Iyul-avgust oylarida o'tkaziladigan dastlabki tanlovlarda ish beruvchi bilan suhbat va rus tili bo'yicha saralash jarayonlarida 480 nafar nomzod ishtirok etdi. Saralash natijalariga ko'ra 323 nafar nomzod amaliy imtihonlarda ishtirok etish imkoniyatiga ega bo'ldi. Amaliy imtihonlar davomida nomzodlarning transport vositasini boshqarish bo'yicha tajribasi, kasbiy mahorati va yo'l harakati qoidalariga rioya qilishi baholanmoqda. Mana biz o'quv markazida tayyorlanib keldik bu yerga. Bu yerdagi qara, u yerdagi qaradan ancha farq qilar ekan. Bu ancha zamonaviy, jahon standartlariga mos keladi. Yana o'quv mashg'ulotlarini olib boryapmiz. Tanlovning barcha bosqichlaridan muvaffaqiyatli o'tgan nomzodlarga Slovakiyada 1100 yevro miqdorida sof ish haqqi, yotoqxona, ijtimoiy paket hamda boshqa mehnat shartlari taklif etilmoqda. Mazkur ishga joylashish jarayonining muhim jihatlaridan biri shundaki, ish beruvchi va ishchi o'rtasida mehnat shartnomasi to'g'ridan-to'g'ri tuziladi. Ya'ni nomzod Slovakiyadagi ish beruvchi bilan bevosita mehnat munosabatlariga kirishadi va ish shartlari rasmiy shartnoma asosida belgilanadi. Bu orqali ish haqqi, ish vaqti, dam olish kunlari, ijtimoiy kafolatlar va boshqa mehnat shartlari aniq ko'rsatib qo'yiladi. Соответственно, условия на самом деле, Tanlov uchun yaratilgan shart-sharoitlar haqiqatdan ham alohida e'tiborga loyiq. So'nggi 3 yil davomida O'zbekistonda xorijda ishlash istagidagi fuqarolarni tayyorlash jarayonlarini kuzatib kelyapman. Bugungi natijalar avvalgi davrdan sezilarli darajada farq qiladi. Hozir biz zamonaviy texnologiyalar bilan jihozlangan trening markazida turibmiz. Bu nomzodlarni xorijiy mehnat bozori talablariga mos tayyorlashga qaratilayotgan e'tiborning yaqqol namunasidir. Saralashga jiddiy yondashib, oldindan puxta tayyorlangan nomzodlar yaxshi natija ko'rsatmoqda. Сегодня на рынке труда Словацкой Республики в большем всего объеме. Hamkorlikni yanada kengaytirish doirasida mehnat bozorida boshqa kasb egalariga bo'lgan talab ham o'rganilmoqda. Xususan tibbiyot xodimlari, quruvchilar, payvandachilar va elektriklarga ham talab yuqori. Mazkur yo'nalishdagi hamkorlikni rivojlantirish orqali O'zbekiston fuqarolariga xorijda qonuniy va rasmiy mehnat faoliyati bilan shug'ullanish uchun yangi imkoniyatlar yaratish ko'zda tutilmoqda.